Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Prigojin Rossiya o'z hududiga yadro quroli bilan zarba berishi mumkinligini aytdi. Ukraina Rossiyada agentlar tarmog'ini yaratgan. CNN. Zelenskiy Kakhovka GES to'g'oni rus bosqinchilari tomonidan minalangani va portlatilganini aytdi. Yevropa Rossiya bilan urush yo'lini tanladi. Lavrov. Bishkekda suv tanqisligi keskinlashdi. O'zbekiston vakili NATO yig'ilishida qatnashdi. AQSh uchun eng katta harbiy tahdid e'lon qilindi. Endi esa batafsil. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Market'tan yüklab oling. Ilova salkasi opisaniyada. Zelenskiy Kakhovka GES to'g'oni rus bosqinchilari tomonidan minalangani va portlatilganini aytdi. Bir yildan ortiq vaqt davomida Rossiya to'g'oni ham, butun Kakhovka GESni ham nazorat qilib kelmoqda. Uni qandaydir tashqi tomondan yoki o'qqa tutish yo'li bilan portlatish haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Uni rus bosqinchilari minalashgan va portlatib yuborgan, ta'kidladi Ukraina prezidenti. Prigojin Rossiya o'z hududiga yadro quroli bilan zarba berishi mumkinligini aytdi. Wagner rahbari Yevgeniy Prigojin Rossiya Belgrad viloyatida dushmanni yo'q qilish operatsiyasi niqob ostida o'z hududiga yadro quroli bilan zarba berishi mumkinligini aytdi. Prigojinning so'zlariga ko'ra, hozirgi vaziyat bunday zarbaga tayyorgarlik ko'rishga juda o'xshaydi. Qo'rqamanki, ular o'z hududlariga qandaydir yadro bombasini tashlashi mumkin. Biz Belgrad viloyatida orqaga chekinamiz va ularga oldingi siljishlarga imkon berganimiz sababi shu emasmi? Begona hududga yadro qurolini tashlash qo'rqinchli, lekin o'zimiznikiga tashlaymiz. Bu bizning qanday ruhiy kasal ekanimizni ko'rsatadi, dedi Prigojin. U Rossiyada Belgrad viloyatiga taktik yadro quroli bilan zarba berish qishloqlardan birida dushmanni yo'q qilish operatsiyasi sifatida niqoblanishi mumkinligini aytdi. Biroq u Mudofaa vazirligining beparvoligiga ishora qilib, Rossiya yadrosining xizmat ko'rsatish qobiliyatiga shubha bildirdi. Bundan tashqari, Wagner rahbari Rossiya Mudofaa vaziri Sergey Shoyguga Belgrad viloyatini ozod qilish uchun 2 hafta vaqt berdi. Aks holda Wagner u yerga borishini ta'kidladi. Biroq Prigojin yollanma askarlar yolg'iz o'lmaydi, balki u yerda muntazam qo'shinlar ham ular bilan jang qilishini aytdi. Ukraina Rossiyada agentlar tarmog'ini yaratgan. CNN. Ukraina Rossiya ichida sabotaj agentlari tarmog'ini yaratib, ularga qo'paruvchilik harakatlarini amalga oshirish uchun dronlar bermoqda. Bu haqda AQSh razvedkasiga aloqador manbasiga tayanib, CNN nashri xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, AQSh rasmiylari may oyi boshida Kremlga qilingan dron hujumini aynan Ukrain parast kuchlar Rossiyaning ichidan turib amalga oshirgan deb hisoblamoqda. Shuningdek, yaqinda Moskva chekkasidagi aholi turar joylari va Rossiya janubidagi neft bazalariga qilingan dron hujumlari ham shunday agentlar tomonidan amalga oshirilgan bo'lishi mumkinligi haqidagi taxminlar yangrayapti. AQSh rasmiylari Rossiya ichidagi Ukrainaga xayrixoh shaxslardan maxsus o'qitilgan agentlar tarmog'i yaratilgani va ularga Ukrainada ishlab chiqarilgan uchuvchisiz qurilmalar berilayotganini aytmoqda. Biroq Rossiyadagi dron hujumlari birortasi AQShda ishlab chiqarilgan yoki u tomonidan Ukrainaga berilgan qurilmalar yordamida amalga oshirilmagani ta'kidlangan. Yevropa razvedkasi vakilining aytishicha, Rossiya va Ukraina o'rtasidagi chegara juda katta va nazorat qilish uchun qiyin. Shu bilan birga chegara kontrabanda mahsulotlarini olib o'tish uchun qulay. Rossiyadagi portlashlar va dron hujumlarining ortida kim turgani ma'lum emas. Ammo Ukraina razvedkasining bu ishga aloqadorligi taxmin qilinadi. Gerçi Vladimir Zelenskiy harakatlarning asosiy parametrlarini belgilab qo'ygan bo'lsa-da, har bir operatsiyada uning ruxsatini olish shart emas. Bunday amaliyotchilarning tashkilotchisi ko'pincha Ukraina razvedkasi rahbari Kirill Budanov bo'ladi. Avvalroq Pentagonning matbuotga sizdirilgan maxfiy hujjatlarda ham Kirill Budanov Rossiya bosqinining 1 yilligi munosabati bilan federatsiya hududiga zarba berishni rejalashtirgani, biroq operatsiyaga bir necha kun qolganida AQSh so'roviga ko'ra bekor
qilganini aytgandi. Ukraina xavfsizlik xizmati rahbarining matbuot kotibi CNN'ga bergan intervyusida Rossiya ichidagi sirli portlashlar va dron hujumlari hali ham davom etishini aytgan. AQSh Rossiyaning ichkarisiga qilingan hujumlarni ommaviy bayonotlarda qoralab, bu harakat eskalatsiyaga olib kelishini ta'kidlab kelsa-da, mamlakat rasmiylari transchegaraviy hujumlar Rossiyaning resurslarini Ukraina urushiga emas, mamlakat ichi xavfsizligiga sarflashiga olib kelishini va bu aqlli harbiy strategiya ekanini aytishadi. Ko'plab g'arb davlatlari Ukrainaning o'z hududidan tashqarida olib boradigan harbiy operatsiyalarni qonuniy deb hisoblayapti. Jumladan, Buyuk Britaniya Tashqi ishlar vazirligi Ukraina Rossiyaning mamlakat hududiga kuch kiritish qobiliyatini zaiflashtirish uchun o'z chegarasidan tashqarida shunday amaliyotlarni qo'llash huquqiga ega deya bayonot berdi. O'z chegaralaridan tashqaridagi qonuniy harbiy nishonlar xalqaro miqyosda mamlakatning o'zini o'zi mudofaa qilish qismi sifatida tan olingan, deyiladi Tashqi ishlar vazirligi bayonotida. Yevropa Rossiya bilan urush yo'lini tanladi. Lavrov. Rossiya Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Yevropa Rossiya bilan urush yo'lini tanlaganini aytdi. Bu haqda u 6-iyun kuni Tojikistondagi 201 Rossiya harbiy bazasiga tashrifi chog'ida gapirib o'tdi. Tashqi siyosatimiz konsepsiyasida aytilishicha, Yevropa biz bilan urush yo'lini tanlagan. Biz albatta ular bilan yonma-yon yashaymiz, ammo bu urush bo'lsa, biz o'z maqsadlarimizga erishishimiz kerak, dedi diplomat. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiyaning maqsadlari yevropaliklarga nisbatan ancha olijanobroqdir. Ular birovnikini xohlaydi. Biz esa o'zimiznikini xohlaymiz. Rossiya imperiyasi davridan buyon mamlakatimizga qo'shilganlarning barchasi o'z ixtiyori bilan qo'shilgan, deydi Lavrov. Ma'lumot uchun, Rossiya tashqi siyosatining yangi konsepsiyasi mart oyida e'lon qilingan edi. Hujjatda ta'kidlanishicha, mamlakat o'zini g'arbning dushmani deb hisoblamaydi, undan ajralib turmaydi va unga nisbatan dushmanlik niyatlari yo'q. Rossiyaning boshqa davlatlar va davlatlararo birlashmalarga munosabati ularning Rossiya Federatsiyasiga nisbatan siyosatining konstruktiv, neytral yoki do'stona emasligi bilan belgilanadi. Bishkekda suv tanqisligi keskinlashdi. Xususiy hammomlar, avtomoyka va basenlar yopilmoqda. Poytaxt janubida suv ta'minotiga cheklovlar joriy etildi. Soat 23:00 dan 6:00 ga qadar ayrim hududlar suv ta'minotidan uziladi. O'zbekiston vakili NATO yig'ilishida qatnashdi. 5-iyun kuni NATO harbiy qo'mitasi tanlangan hamkorlar Jazoir, Ozarbayjon, Iordaniya, Kuvayt va O'zbekiston bilan energetika xavfsizligi, shuningdek mavjud sheriklik doirasidagi harbiy hamkorlikni kuchaytirishdan foyda ko'radigan asosiy yo'nalishlarni muhokama qilish uchun yig'ilish o'tkazdi. Tematik seriyadagi 2-chi uchrashuv bo'lgan mazkur yig'ilishda O'zbekiston tomonidan polkovnik Anvarjon Akbarov ishtirok etdi. Bu haqda NATO saytida ma'lum qilindi. Yig'ilishni ochar ekan NATO harbiy qo'mitasi raisining o'rinbosari general-leytenant Lens Landrum hamkor harbiy vakillarni qo'llab, umumiy muammolarni hal qilish va global xavfsizlik masalalarini muhokama qilish muhimligini ta'kidlagan. Sheriklarimiz bilan mustahkam aloqa va hamkorlikni rivojlantirish orqali biz strategik va global muhitni ijobiy shakllantirishimiz, xavfsizlikni mustahkamlashimiz hamda tobora raqobatdosh va murakkab dunyoda qadriyatlarimizni qo'llab-quvvatlashimiz, shu bilan birga xalqaro tartibni ta'minlovchi me'yorlarni himoya qilishimiz mumkin, degan Lens Landrum. Shundan so'ng NATOning energetika xavfsizligi bo'yicha markazi direktori polkovnik Darius Uskuraitis so'z olgan. U har bir davlat muhim infratuzilma va energetika xavfsizligi haqida gap ketganda, u har bir davlat muhim infratuzilma va energiya xavfsizligi haqida gap ketganda o'z mustahkamligini ta'minlashga mas'ul ekanini aytgan. Tadbirda NATO harbiy qo'mitasi hamkorlaridan Ozarbayjon va Iordaniya vakillari ham tinglangan. Ozarbayjon bo'yicha harbiy vakillar polkovnik Agaverdi Guliyev va doktor Esmira Jafarova mamlakatning energetika xavfsizligi strategiyasi haqida ma'lumot berib, tabiiy gaz manbalari va yo'nalishlarini diversifikatsiya qilish, qayta tiklanadigan energiya manbalarini eksport qilish borasidagi sa'y-harakatlarini qayd etgan.
Yordaniya bo'yicha harbiy vakil polkovnik Muhammad Hasan ham o'z davlatining strategik qarashlariga to'xtalib, uning energiya xavfsizligi ustuvor yo'nalishlarini qayd etib o'tgan. Uning aytishicha, mazkur yo'nalishlar import energiyaga bog'liqligini kamaytirish orqali xavflarni ozaytirish, muhim energiya obyektlarini himoya qilish, shuningdek, milliy barqarorlikni ta'minlash uchun kiber xavfsizlik choralarini ko'rishga qaratilgan. O'zining yakuniy so'zida general-leytenant Landrum NATOning energiya xavfsizligini amalga oshirishga qaratilgan ambitsiyalarni qo'llab-quvvatlaydigan bugungi almashinuvlar muhimligini ta'kidlagan. Hamkorlar bilan birgalikda yanada barqaror va ishonchli energiya manbalarining muqobil variantlarini ishlab chiqish muhim ahamiyatga ega. Harbiy qo'mitaning bunday sessiyasi ushbu jihatlar bo'yicha fikr almashish uchun mukammal platforma yaratadi. Bugungi munozaralar ushbu mavzu bo'yicha keyingi almashuvlarga zaruratni, shuningdek, NATO ittifoqchilari va hamkorlari o'rtasida yanada ko'proq hamkorlik qilish salohiyatini mavjudligini ko'rsatadi, degan NATO harbiy qo'mitasi raisi. AQSh uchun eng katta harbiy tahdid e'lon qilindi. AQSh prezidentligiga nomzodini qo'yishini e'lon qilgan amerikalik tadbirkor Vivek Ramaswamy Rossiya-Xitoy ittifoqini parchalash zarur deb hisoblaydi. Bu haqda RIA Novosti Fox News telekanaliga tayanib xabar berdi. Vivek Ramaswamyning so'zlariga ko'ra, Rossiya-Xitoy ittifoqini parchalash zarur, chunki u Washington uchun eng katta harbiy tahdid hisoblanadi. O'ylaymanki, biz Xitoy-Rossiya ittifoqiga jiddiy zarba berishga e'tibor qaratishimiz kerak. Chunki menimcha, bu biz duch keladigan eng katta harbiy tahdid, dedi u. Ramaswamyning so'zlariga ko'ra, Rossiya Federatsiyasi bilan ittifoq Xitoyning Tayvanga qarshi harakatlariga ishonch beradi. Chunki Pekin, Washington bir vaqtning o'zida ikkita yadroviy qudratli davlatga qarshi chiqmaydi, deb hisoblaydi. Bundan tashqari, u Xitoy Kommunistik partiyasi islohot qilmaguncha va Pekin o'z siyosatini o'zgartirmaguncha Xitoy bilan biznes yuritishni taqiqlash tarafdori. Avvalroq Rossiya Federatsiyasi va Xitoy o'zlarining strategik hamkorligi 3-chi davlatlarga qarshi qaratilmaganligini bir necha bor ta'kidlagan edi. Moskva G'arbning Rossiya-Xitoy munosabatlariga putur yetkazish urinishlarini qayd etib, hech kim muvaffaqiyatga erisha olmaganini aytdi.